Assalomu alaykum hammaga. Bugun yana sotayotgan narsalarimni обзор ini ko'rsatmoqchiman. Mana bu chistoldan bor, Pemalux zo'r chistol. Скотч bor katta. Косметичка, mana косметичка, кошелёк. Bunaqa тапочка dan bor yozgi. Telegram kanalim linki bor. Главный da bemalol kirib личка mga nima kerak bo'lsa yozishinglar mumkin. Заказ lar или bor narsalar, har xil narsalar bor gruppamda. И mana bundan bor. Сумочка. Hozir yana mana bunaqa чётка dan bor. Keyin nima bor yana? Har xil bunaqa turli ichki kiyimlar bor. Endi bularni обзор ko'rsatib o'tirmayman qanaqaligini. Aya bo'ladi. Keyin mana bunaqa kekik kapsulasidan bor, Ersag'niki. Birisi zo'r kapsula. Uni o'zim hozir ichyapman. To'liq ma'lumot Telegram kanalimda. Telegramda ichkiga yozsanglar tushuntirib o'taman.